Malum ki dinimiz insanlarını husnu kulkli, hoş muameleli, özara mehir akıbetli bolishlikka chaqiradi. Husnu kulk bu insanda kamillikka yetkizadigan, darajatını ko'taradigan bir fazilet. Yomon xulq esa insonni razolatga olib boradigan, zalolatga olib boradigan, uni darajatini pasaytiradigan bir illat. Albatta musulmon odam azizlar juda ham husnul xulqli, muomalasi go'zal, odob va axloqi namuna bo'lmoqligi lozim. Qur'oni Karimda Alloh taolo sa'izu billah va innaka la'ala xulqin azim. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, albatta siz ulug' xulq uzradursiz deydi. Eng xulqlarni go'zali payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamda ekanligini ko'rsatyapti Alloh taolo. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hakikatte ham husnu kulk sahibi ediler. Sahabeler ki ham şunu örgütkenler. Müslümanlar, azizler şunu de buluş gerek ki başkalar ki özünü kulku bilen, özünü adabı bilen namuna buluş gerek. Lekin bana şu husnu kulk degenlerse, yani adab degenlerse, muomala madaniyati kundan kunga o'zgarib borayotganini hammamiz guvohi bo'lyapmiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Hurayraga nasihat qilgan ekanlar. Ya Abu Hurayra, alayka bi husnil xulq degan ekanlar. Ey Abu Hurayra, senga husnul xulq bo'lishlik lozim. Sen husnul xulqligini lozim tutgin deb nasihat qilgan ekanlar. Shunda Abu Hurayra radhiyallohu anhu so'ragan ekanlar: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, va ma husnul xulq?" Husnul xulq deganingiz nima bu deb so'ragan ekanlar. Rasulimiz alayhi salatu vasallamning javoblarini qarang. U zot Abu Hurayra radhiyallohu anhu ga qarab husnul xulqni tushuntirib shunday degan ekanlar: "Sizdan ey Abu Hurayra, siyla-i rahmni uzgan bilan uni bog'laysiz. Sizga zulm qilgan kishini kechirishingiz va sizni mahrum qilgan kishiga in'om qilishingiz husnul xulqni bir ko'rinish. Qarang, sizdan aloqasini uzgan, rahmini uzib qo'ygan, masalan, qarindoshlaringiz ichida sizdan aloqasini uzib qo'ygan bilan siz aloqangizni tiklashligingiz, sizga zulm qilganda kechirishligingiz, sizni mahrum qilganda siz unga inoyat qilishingiz mana shu husnul xulq dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Demak, husnul xulq deganda chiroyli odob bo'lib, aytaylik, odamlarda orasida o'zini odobli ko'rsatib, qo'li ko'ksida assalomu alaykum, qani marhamat o'tirsinlar deyishlikda o'zi emas ekanda, shunaqa deb turib qancha qarindoshi bilan gaplashmay yurgan bo'lsa, kechirimlik bo'lmasa, af qabul qilmaydigan bo'lsa, ana bu narsa uni husnul xulq egasi emasligini ko'rsatar ekan. Mayli azizlar, kim nima qilgan bo'lsa ham bir kuni bu dunyodan o'tishimiz bor. Shuning uchun albatta husnul xulq bo'lmoqchi bo'lsak, aloqasini uzgan qarindoshlar bilan aloqamizni tiklaymiz. Ochiq yuzlik, go'zal muomalali bo'lamiz, kechirimlilik bo'lamiz. Mana shu kechirimlilik bugungi kunda juda zarur bo'lib qoldi. Afsuski biz kechira olmayapmiz-da. Oddigina birgina aytaylik, ozgina bir to'qnashuv, ozgina bir beodoblikda ikkinchi tomon bitta kechirib qo'ysa bo'ladigan narsani ham kechirmaymiz. O'zimiz shunaqa harakat qilaveramizki, go'yoki shu men haqman deb, agar keyin o'rtaga tushib gapirsangiz, men haqqidim, bu nohaqida deb aytasiz. Go'zal xulq azizlar. Husnul xulq mana shunaqa tortishuvlardan saqlanish siz bilan bizni jannatga olib borar ekan. Rasulimiz alayhi salatu vasallam aytibdilarki, ana za'imun bi bayti fi rabadil janna liman taraka al mira'a wa in kana muhiqqan. Rasulimiz alayhi salatu vasallam aytibdilarki, men jannatni chetidan, shunda jannatni bir chekasidan
bitta uy qilib berishlikka, bir bino qilib berishlikka kafilman. Azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning kafilliklari yolg'on bo'lishi mumkinmi? Alloh saqlasin. U zotni biror bir gapida shubha bo'lishi mumkinmi? Aslo yo'q. Mana endi rasulimizning kafilliklarini eshiting. Rasulimiz alayhisolam o'zlari kafil bo'lyaptilar, men deyaptilar. Jannatni bir chekasidan uy qilib berishlikka kafilman. Kimga? Shunaqa odamgaki, o'zi haq bo'lsa ham tortishlikdan qochgan odamga deydi. O'zi haq bo'lganligini bilib turib tortishmagan kishiga deydi. Chunki mana shu tortishishlik dushmanchilikni keltirib chiqaradi. Biz o'zimizni haq emas bo'lib turib ham tortishaveramiz. O'zi haq emasmiz, lekin yana tortishaveramiz. Lekin aslida musulmon olarak mana shu birgina payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning va'dalariga muvofiq kafilman degandan keyin tortishayotgan holatimizda xo'p mayli deb to'xtay bilishligimiz bizni yutkizganimiz emas, bu zafar topishimiz ekan. O'zingiz ayting aziz jamoat, qaysi o'tirishimiz, qaysi davramiz tortishuvsiz bo'lyapti? Keyingi paytda ijtimoiy tarmoqda ham tortishuv, ko'chada ham tortishuv, o'tirishda ham tortishuv shu darajada bo'lib ketdiki, odamlarning boshqa ishi yo'q. Faqat tortishuv, faqat g'alaba. Imom Azam rahmatullohi alayhi shogirdlarini o'sha mahalldagi ahli bid'atlar bilan tortishishlikdan to'xtatgan ekanlar. Borib ular bilan tortishib munozara qilmanglar desa, shogirdlari hayron bo'lgan ekanlar. Nega endi o'zingiz ular bilan ilmiy bahs qilasiz-ku deganlarida, men ular bilan ilmiy munozara o'tkazayotganimda men xato qilayotgan bo'lsam, xatoimni to'g'rilab olaman degan niyatda bo'ladi. Sizlar esa men to'g'riman, bu xato degan niyatda tortishasizlar dedilar. Hatto ilmiy munozaraga shariat ruxsat bergan. Ilmiy munozara, lekin biz ko'cha-ko'yda ham, boshqa joyda ham mana shuni kim qayerda bo'lsin bir tortishishga to'g'ri kelib qolganingizda rasulimizni mana shu gapini eslab bitta to'xtangda qalbingizda shunaqa bir rohat paydo bo'ladi. Buni qilib ko'ring. Shunday tortishuv bo'lib qoldi. Ko'pga bormay mana shu masjiddan chiqishingizda bo'ladi hozir. Shu yerda o'zida bo'ladi, mashinada bo'ladi, boshqada bo'ladi. Shunday bir jahlingiz chiqqanda o'zingizni bir ushlab turib, siz haq bo'lsangiz ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jannatdan uy va'da qilgan bir chekasidan uyli bo'lib qolay, shu imkoniyatdan foydalanib deb o'zingizni bir to'xtatingda keyin yuragingizda bir ajib bir rohat ko'rasiz. Va bi baytin fi wasatil janna liman taraka al kadiba wa in kana mazihan. Yana rasulimiz alayhi salom aytibdilar. Endi men jannatni o'rtasidan bir bino uy qilib berishlikka kafilman deyaptilar. Jannatni o'rtasidan uy qilib berishlikka kafilman. Kimga? Yolg'onni tark qilgan odamga, agarchandiki hazillashib bo'lsa ham. Mana shu qiyin azizlar. Shu qiyin bo'lib qoldi keyingi paytda. Shu yolg'onni tark qila olmay qoldik-da. Hazillashib emas, chindan ham yolg'on bo'lib ketdi. Oddiy yurish, turish yolg'on kerak emas bo'lsa ham yolg'on ishlatib qo'yilaveradi. Alloh bizni kechirsin. Agarki kim jannatni o'rtasidan o'ziga bino qilmoqchi bo'lsa azizlar, yolg'onda tark qilish kerak. Inkana mazihan, hazillashib bo'lsa ham biz o'shuning uchun hazilga ruxsat berilgan, lekin hazilni ham chegarasi bo'lishi kerak. Yolg'on qilib bo'lmaydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hazillashganlar, lekin yolg'on gapirmaganlar. Yolg'on gapirmaganlar. Bir kuni bir kampir kelib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men jannatga kiramanmi?" deyodilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Kampirlar jannatga kirmaydi" dedi. Haligi kampir behush bo'lib qolay dedi qo'rqib. Jannatdan beri yig'layotib, keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "To'xting, hazillashdim" dedilar. Hayron bo'lib, "Ey Rasululloh, hazillashdim, hazillashdim, lekin yolg'on hazillashmadim, rost gapirdim." Kampir holida kirmaysiz-da, yosh bo'lib kirasiz degan ekanlar. Chunki jannatga yosh bo'lib kiradi, bu haq. Mana shunaqa bo'lsa mayli. Ammo lekin yolg'on bilan hazil qilib ham bo'lmaydi ekan azizlar. Hazildan qochgan odam Rasulimiz alayhisolatu vasallam va'da qilgan jannatning o'rtasidagi qasr. Endi yana aytibdilar. Va bi baytin fi a'la al-janna liman hasuna xulquhu deyaptilar. Ana endi qarang. Jannatning
eng oliy joydan uy qurib berilishga kafilman kim husni xulq sohibi bo'lsa. Kim xulqini chiroyli qilsa. Husni xulq odam azizlar. Odob muomalada go'zal odamga jannatning eng oliy joydan uy qilib berishlikka payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va'da beryaptilar. Kafil bo'lyaptilar. Shuning uchun ham husni xulq bo'lishimiz kerak azizlar. Musulmon odam odoblik, axloqlik, bir-birini hurmat qiladigan bo'lishlik kerak. Shunda boshqalarga o'zini odobi bilan ham namuna qilib dinga da'vat qilib qo'yadi. Shu yurish turishi bilan.